Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun restoran biznesi fanimizni keyingi mavzusini o'tamiz. Mavzumiz restoranda mijozlarga xizmat ko'rsatishni tashkil etish. Rejalarimiz 3-da taom tortish texnikasi, ya'ni o'tilgan mavzuning davomi sifatida. Keyingi mavzu rejamiz restoranda xizmat ko'rsatish muammolari va 3-chi reja stolni yig'ib olish ketma-ketligi. Sizlar bilan demak shular haqida tanishamiz. Taom tortish texnikasiga to'xtaladigan bo'lsak, o'tgan darsda biz ichimlik tortish texnikasi bilan tanishgan edik sizlar bilan. Ana endi taom tortish texnikasiga to'xtalib o'tamiz. Taom tortish texnikasi xuddi ichimlik tortish texnikasiga o'xshab ketadi, faqat farqli jihatlaridan eng asosiysi bu servirovka, ya'ni stolni yasatilganligi. Taom tortishdan avval ofitsiant doim stolni servirovkasiga e'tibor qaratishi kerak. Ya'ni ofitsiant stolda turgan priborlar mijozlarga yetarli ekanligini tekshirib chiqish kerak. Agar mijoz buyurtma qilgan taomda qaysidir priborlar kerak bo'lmasa, ya'ni ishlatilmaydigan bo'lsa, unda ularni olib ketish kerak. Agar mijozlar soniga priborlar yetarli bo'lmasa, unda qo'shimcha priborlarni olib kelish kerak bo'ladi. Priborlarni olib kelishda biz doim aytib o'tganmiz oldingi darslarimizda ham, priborlar hammasi oddiygina bitta stakan olib keladigan bo'lsak ham patnosda olib kelinishi kerak. Ayniqsa pichoq, vilka, qoshiqlarni olib kelish vaqtida ularni qo'l bilan yoki shunchaki podnos ustiga qo'yib kelish mumkin emas. Ular doimiy ravishda, rasmda ko'rsatilganidek, maxsus o'sha sochiqli konvertlarda o'rab olinib kelish kerak. Konvertlar shakli restoran dizaynidan yoki ularni o'zini sharoitidan kelib chiqqan holda, ya'ni o'sha salfetkalarni tayyorlash texnikasidan kelib chiqqan holda boshqa xil shakllarda bo'lishi ham mumkin. Asosiysi u demak o'sha konvertda bo'lishi kerak. Oshxona priborlarini qo'lda olib kelish qat'iyan man etilgan va hattoki ularni o'sha konvertda olib kelgan taqdirimizda ham yoki sochiqqa yoki salfetkaga o'rab olib kelgan vaqtimizda, agar konvert mavjud bo'lmasa, unda qoshiq yoki vilkalarni o'sha priborlarni chekka qismidan ushlab berishimiz lozim bo'ladi. Faqat qo'lda olib kelishga ruxsat etiladigan asosiy priborlar bu kattalik kopchalar hisoblanadi. Ko'pincha fransuz oshxonalarida kattalik kopchalar ishlatiladi va ularni qo'lda olib kelishga ruxsat beriladi. Unda ham, demak, olib kelish jarayonida 5 barmoq, ya'ni o'sha tarelkani 5ta barmoqda ushlab olib kelish mumkin. Ofitsiant restoran oshxonasidan tayyor buyurtmani olayotgan vaqtida diqqat bilan taom bezaklariga e'tibor berish kerak. Taom restoran menyusida ko'rsatilgan rasmga mos bo'lishi kerak, agar rasm mavjud bo'lsa. Bundan tashqari, ofitsiant yana e'tibor berishi lozim bo'lgan jihati tayyor taom suzilgan idishni tozaligi, uni siniqlari, yoriqlari yo'qligiga e'tibor qaratishimiz lozim. Demak, likopchani olib ketayotganda bosh barmoq hech qachon likopchani ustiga chiqmasligi kerak. Mana e'tibor beringlar, qo'limda likopcha. Demak, mana bu oldin qo'limni tushuntiraman. Demak, bosh barmoq hech qachon yuqorida yoki likopcha ustida turmasligi kerak. U doim bir xil mana shunday holatda, ya'ni ko'rsatkich barmoq bilan bir to'g'rida turish kerak. Likopchani ushlagan vaqtimizda esa qo'limiz bunday emas, ya'ni likopchani ichiga kirib ketmasligi kerak yoki yon chekkasini ushlab turishi kerak emas. Demak, likopchani chekka qismidan ushlanishi kerak. Bu tomondan ko'rsatadigan bo'lsak, demak, barmoq likopchani ustiga chiqmagan. Voy. Mana. Bunda, demak, bu o'sha likopchani ushlash texnikasi hisoblanadi. Bunda barmoq hech qachon likopchani ustiga yoki bunday turishi mumkin emas. Demak, barcha taomlar o'ng qo'l bilan o'ng tomondan beriladi. Taom tortayotganda albatta uning nomini aytib berishimiz kerak. Misol uchun, marhamat, sizning fransuzcha steykingiz. Misol. Keyingisi, demak, agar taom issiq likopchada tortiladigan yoki tova issiq bo'ladigan bo'lsa,
bu haqda mijozni ogohlantirishimiz kerak. Chunki mijoz kuyib qolishi mumkin. Buni birdan ushlab, mana shu narsalarga e'tiborli bo'lishimiz kerak. Xo'p. Mana rasmda ham e'tibor beradigan bo'lsak, qizning barmog'i, demak, buklangan, u ustiga chiqib turmapti, ya'ni chekka qismidan ushlagan. Bu o'sha taomni to'g'ri olib borishga ham yordam beradi. Ana endi taomni o'n tomondan tortish kerak deb aytdik. Rasmga e'tibor berayotgan bo'lsangiz, ofitsiant mijozning chap tomonida turibdi. Bu vaziyat to'g'rimi degan savol tug'iladi. Endi mijozga e'tibor bering. Mijoz o'tirgan joy devor yonida, ya'ni uni o'n tomonidan borish imkoniyati mavjud emas. Shu sababli bunday vaziyatlarda ofitsiant majburiyat yuzasidan taomni chap tomondan chap qo'l bilan uzatishi lozim bo'ladi. Va taom tortilgandan keyin albatta yoqimli ishtaha tilanishi kerak. Mijoz ovqatni yeb bo'lgandan so'ng esa biz oldingi darslarda aytgandik, ofitsiant xizmat ko'rsatish jarayonida zalda mijozga yaqin, ya'ni uni ko'ziga yaqin joyda turish kerak va mijozlarni kuzatib borish kerak. Mijoz ovqatni yeb bo'lgandan keyin ofitsiant mijozlar oldiga kelib, demak, idishlarni olish mumkin yoki yo'qligini aniqlashtirgandan so'nggina ishlatilgan idishlarni olib ketishi mumkin. Demak, ishlatilgan idishlar chap tomondan chap qo'l bilan olinadi. Xuddi shuningdek, boya rasmda ko'rsatganimdek, agar mijoz chap tomoni devor tomonda bo'ladigan bo'lsa, unda mijozni ishlatilgan idishlari o'ng tomondan majburiyat yuzasidan olinishi mumkin. Shuningdek, agar mijoz yana boshqa buyurtma qiladigan bo'lsa, yangi taomni tortish uchun yana stoldagi keraksiz, ya'ni ishlatilgan idishlar, ovqat qoldiqlari tozalab olinadi, yangidan servirovka qilib, ya'ni yetishmagan priborlar qo'shilib, yangi taomni kutish vaqti e'lon qilinadi, ya'ni tayyorlanish vaqti. Keyin esa, demak, ikkinchi taomni olib kelishimiz mumkin bo'ladi. Restoranda xizmat ko'rsatishda bir qator muammolar mavjud. Ularni oldini olish orqali restoranni, demak, yuqori darajada xizmat ko'rsatishini saqlab qolish mumkin. Restoranda ishchilarning samaradorligi, ya'ni aynan ofitsiantlarning samaradorligi bir marta tashrif buyurgan mijozning yana qayta tashrif buyurish soniga nisbat bilan o'lchanadi. Agar mijozlarning 90-100% yana bir marta, ya'ni 2-3 martadan boshqatdan shu restoranga tashrif buyuradigan bo'lsa, demak, bu restoran mavqei yuqori va o'zini, demak, mijozlariga ega hisoblanadi. Birinchi, demak, muammo, ya'ni yo'l qo'yiladigan xatoliklardan biri, eng mashhuri bu mijoz ofitsiantlarning menyu bilan tanish bo'lmasligi, ya'ni menyuni yaxshi bilmasligi. Ba'zida mijoz ofitsiantdan ma'lum bir pozitsiya haqida so'ragan paytda ofitsiant aniq bir javob bera olmasligi mumkin. Bunday vaziyatlar ko'pchiligimizda kuzatilgan, oddiy hayotimizda misol qilib aytishimiz mumkin. Shunchaki biz restoranga ovqatlangani, do'stlarimiz bilan ko'rishgani borgan paytimizda, demak, restoran ham dam olish maskanlaridan biri hisoblangani uchun bu vaziyatlarda ofitsiantga biz bugun masalan salat qaysi birini bizga taklif qilasiz degan vaqtingizda, agar ofitsiant menyuda salatlarimiz 20 xil turi bor, ulardan birini tanlab olishingiz mumkin desa, demak, biz qaysi birini tanlashni bilmay, ya'ni o'z savolimizga aniq javob olmagan hisoblanamiz. Buni o'rniga, demak, ofitsiant aqlli qaror qabul qilib sotuvlarni to'g'ri amalga oshira olish kerak va vaziyatdan foydalangan holda maxsus taomlarni yoki bo'lmasam go listga kiritilgan, ya'ni bugun sotilish kerak bo'lgan taomlarni va eng ko'p so'raladigan, eng ko'p talab etiladigan taomlardan birini taklif qilish kerak, salatlarni. Demak, bu orqali u ko'proq sotuvlarga va ko'proq nima deydi, sotuv darajasini oshirishga erishishi mumkin. Ofitsiant har doim mijozga taom tanlashda yordam bera olishi kerak. Agar u menyu bilan tanish bo'lmasa, bu vazifani bajara olmaydi. Taom tarkibini bilishi kerak.
hattoki shunaqa vaziyatlar bo'ladi, menyuda taom tarkibi yozilgan bo'lsa-da, mijozlar ularni nima ekanligini yoki qanday tartibda tayyorlanishini bilmaydi va bu narsada bunga aniqlik kiritish maqsadida, demak, allergiyasi bor odamlar bo'lishi mumkin yoki qanaqadir mahsulotlarni iste'mol qila olmaydigan kishilar bo'lishi mumkin. Shularga aniqlik kiritish maqsadida ofitsiantlarga savol bilan murojaat qilishi mumkin. Bunday vaziyatlarda ofitsiant to'la javob bera olishi kerak. Ya'ni u menyu bilan to'liq tanish bo'lib, har bitta taomning tarkibi bilan ham tanish bo'lishi kerak. Shu bilan birgalikda hozirgi zamonning eng dolzarb talab etiladigan jihatlardan biri bu taomlarning kaloriyasi. Ko'pchilik hozir dietada yoki bo'lmasam qanaqadir kasalliklarni oldini olish maqsadida, demak, kaloriyasi past ovqatlarni iste'mol qilishadi. Shu jihatdan ham taomlarni tarkibini va kaloriyasini ofitsiant albatta bilish kerak. Hattoki mijoz talab qilgan vaqtda ularni, demak, ro'yxatini yoki bo'lmasam har bitta taomni kaloriyasini aniq ma'lumotlar bilan keltira olish kerak. Aksariyat Yevropa mamlakatlaridagi restoranlarda menyuda har bitta taomning kaloriyasi ham keltirilgan. Bizda ham xuddi shunaqa restoranlar mavjud. Sekin-astalik bilan, demak, bu odat barcha restoranlarda keng tarqalishni boshlayapti. Xo'p, ikkinchi muammo bu ofitsiantlarning tartibsizligi. Ko'pincha birinchi mavzularimizda o'tgandik, restoranlar paydo bo'lish tarixiga to'xtalgan paytimizda. O'sha paytlarda bechora ko'rinsang, ko'proq choy-shaqa olasan degan qoida ofitsiantlar orasida avj olgan. Ya'ni ofitsiantlar ko'rinish jihatidan bechora, kiyimlari saranjom emas, o'zlari ham toza emas, shunaqa ko'rinishlarda bo'lgan paytlarda ular bechora ahvolda ko'rinib, ko'proq choychaqa ishlash mumkinligini o'ylashgan. Ammo vaqt o'tishi bilan restoranlar faqatgina ovqatlanish joyi emas, aksincha dam olish maskaniga ham aylanib borganligi uchun bu qoida o'z amal qilish pozitsiyasini yo'qotgan. Hozirgi kunda menejerlar har ertalabki brifing o'tkazish vaqtida ofitsiantlarning tashqi ko'rinishiga e'tibor qaratish kerak. Ofitsiantlar, bu haqda ham gapirib o'tgandik, tashqi ko'rinish jihatidan, demak, 3 kunlik soqol bilan, tartibsiz tirnoqlar bilan, tartibsiz kiyimlar bilan, g'ijim ko'ylaklar bilan ishga chiqishi mumkin emas. Buni oldini faqat menejer olishi kerak bo'ladi. Uchinchi asosiy qoida bu zalda xodimlarning o'zaro gaplashib turishi. Ko'p uchratamiz restoranga tashrif buyurgan paytimizda ofitsiantlar mijozdan buyurtmani olgandan keyin, buyurtma tayyor bo'lgunicha yoki buyurtmani olib borib bergandan keyin ular 2-3 kishi, ya'ni 2-3 ta ofitsiant bir joyda yig'ilib olib, o'zlarini shaxsiy hayotlarini, shaxsiy muammolarini o'zlari xohlagan leksikada, ya'ni o'zlari xohlagan tilda, norasmiy tilda muhokama qilib o'tirishadi. Bu narsa juda qo'pol xatolik hisoblanadi va mijozlarga bu yoqmaydi. Shu uchun ham ofitsiantlarning bunday vaziyatda to'planib turishini ko'rgan menejer tezda ularga nisbatan chora ko'rishi lozim. Aslida esa ofitsiantlar ishga chiqmasdan oldin, ya'ni birinchi marta ishni boshlashidan avval bu qoidalar bilan tanishtirilgan bo'lishi kerak. Agar bu xatoliklarga yo'l qo'ygan taqdirda zudlik bilan ularga nisbatan chora ko'rilishi lozim. Ana bu chetdan haqiqatan ham juda kulgili va e'tiborsiz. Bir tomondan mijozlarni jahli ham chiqadi. Ular bizga e'tibor berish, xizmat qilishni o'rniga o'zlari gurung qilib o'tirishibdi degan ma'noda xafa bo'lishlari mumkin. Xo'p, 4-chi asosiy muammo bu ishlatilgan va singan idishlar. Odatda restoranlarda tirbandlik paydo bo'lgan paytda, ya'ni chaspik deb aytamiz-ku, obed vaqtida, masalan, tushlik vaqtida mijozlar soni ko'payib ketishi oqibatida bo'sh stollar deyarli qolmaydi yoki ofitsiantlar stollarni yig'ishtirib olishga va qayta servirovka qilishga jismonan ulgurmay qolishlari mumkin. Bunday vaziyatlar ko'pincha mijozlar tomonidan to'g'ri qabul qilinadi, ammo
bunaqa chaspik bo'lmagan paytda-chi, aytaylik mijoz ko'p bo'lmagan paytda stol shunchaki tozalanmagan, idishlar olinmagan holda yotibdi. Bu albatta mijozlarga salbiy ta'sir qoldiradi. Shu sababli restoranda doimiy ravishda zudlik bilan idish-tovoqlar yig'ishtirib olinishi kerak. Agar mijoz yig'ishtirilmagan stolga kelib qolsa, ya'ni mijoz uchun bo'sh boshqa stol yo'q, ammo mijoz kelgan, uni o'tkazishimiz kerak. Lekin stol hali tayyor emas. Bunday vaziyatda ofitsiant mijozlarga biroz kutib turishni taklif qilishi va stol tayyor bo'lgandan keyin ularni shu stolga taklif qilishi kerak bo'ladi. Ba'zida biz uchratib turamiz, shunaqa mijozlarimiz bor, ular betoqatlik qilib tozalanmagan stolga ham kelib o'tiraverishadi. Bunday vaziyatda ofitsiant ularga ularni kutish to'g'risida iltimos qilishi va bu iltimosga qaramasdan ular kelib o'tirgan taqdirda, demak, bu ularning tanlovi ekanligini nazarda tutgan holda yig'ishtirib olib, keyingi xizmatlarni ko'rsatishimiz mumkin bo'ladi. Shuningdek, restoranda hech qachon singan, lab uchgan, yorilgan yoki yana qanaqadir toza yuvilmagan idishlarni ishlatish qat'iyan taqiqlanadi. Sababi bu restoranning darajasini avtomatik tarzda tushirib yuboradi. Shu bilan birgalikda bu yerda kim aybdor degan savol tug'ilsa, birinchi navbatda idish, agar idish toza bo'lmasa, idishni tozaligi yoki singan bo'lsa ham, demak, idishni yuvuvchi unga e'tibor bermaganligi uchun birinchi aybdor hisoblanadi. Ikkinchi aybdor, demak, oshxonadagi oshpaz ovqatni aynan shu likopchada uni toza emasligi yoki yorilgan, singanligini ko'ra bila turib unga ovqat suzganligi va uchinchisi ofitsiant likopchaning o'sha toza emasligi yoki talabga javob bermasligini ko'ra bila turib uni mijozga olib borib berganligi uchun aybdor hisoblanishadi. Demak, bunday holatda ham menejer mana shu xodimlarga nisbatan chora ko'rish kerak bo'ladi. Xo'p. Va 5-chi asosiy muammo bu oshxona va barda arzon xomashyodan foydalanish. Umuman olganda, ayrim restoranlar birinchi ochilgan vaqtda sifatli, yaxshi mahsulotlardan taomlarni tayyorlashadi. Yetarlicha mijoz to'plab olgandan keyin esa, ko'pchiligimiz kuzatamiz, aynan O'zbekistonda bu narsani ko'p uchratish mumkin. Demak, faqat O'zbekistonda emas, butun dunyoda bor bu narsa. Mijozlar yetarlicha to'plangandan keyin masalliqlar sifati sal pastroq, sal arzonroq mahsulotlarga qarab ketadi. Bunday vaziyatda, demak, mijoz birinchi marta yegan ovqati bilan 4-chi marta, aytaylik, masalan, 4-chi marta kelganda o'sha taomni iste'mol qilganida uning ta'mida farq borligini sezadi. Chunki o'zimiz ham sezganmiz, to'g'rimi? Shu uchun ham hech qachon oshxonada ham, barda ham, kafeda ham, umuman ovqatlanish tashkilotlarida sifatga ta'sir qiluvchi, ya'ni taom sifatiga ta'sir qiluvchi masalliqlarni almashtirish mumkin emas. Misol uchun, mijoz Italiya restoraniga tashrif buyurganda pasta buyurtma qildi. Pastani nimaligini hammamiz bilamiz. Demak, xamirdan, restoran o'zida xamirdan tayyorlangan ugra va uni, demak, qovurib pasta holatiga keltiriladi. Pasta buyurtma qilsa-yu, lekin pastani o'rniga u makaronni olsa, bu albatta uni qoniqtirmaydi va norozilikni keltirib chiqaradi. Va shunga o'xshash boshqa misollarni ham keltirishimiz mumkin. Va bu vaziyatda beriladigan restoratorlar tomonidan eng ko'p beriladigan maslahatlardan biri, mayli menyuda narxingiz balandroq bo'lsin, lekin ishlatadigan mahsulotlaringiz sifatli va yaxshi bo'lsin. O'z restoraningizni yuqori darajada saqlab qolish bu sizning vazifangiz. Agar uni sifatini, demak, sifatsiz mahsulotlarni ishlatadigan bo'lsak, biz yana uni darajasini pasaytirib borishga o'zimiz sababchi bo'lamiz. Xo'p. Va oxirgi muammo, 10 ta muammomiz bor. Albatta, ikkinchi rejani yarmi bilan 3-rejani
keyingi mavzumuzda davom ettiramiz, chunki bu darsimiz 4 soatga mo'ljallangan. Va 6-chi muammo bu salfetka, tuz, qalampir va tish kovlagich, shu kabi kichkina narsalarning stolda bo'lmasligi. Bu eng katta muammolardan biri. Ofitsiantlar stolning qo'shimcha servirovkasini doimiy tekshirib turishlari va bunday kichik narsalarga e'tiborli bo'lishlari kerak. Ko'pchiligimiz guvohi bo'lganmiz, restoranga ovqatlanishga borgan paytimizda stolda salfetka yetarli emas, yoki salfetka tezda tugab qoladi, yoki o'sha tish kovlagich yo'q, yoki tuz yo'q, yoki peris, nima deydi, qalampir yo'q, murch yo'q, sous bo'lmasligi mumkin. Demak, bu narsalar ko'pincha mijoz uchun ahamiyatsizday ko'rinishi mumkin. Aslida esa kichik narsalar katta muammolarni keltirib chiqarishi mumkin. Shu uchun ham ofitsiantlar bu narsalarga juda e'tiborli bo'lishlari, salfetkalarni o'z vaqtida to'ldirib turishlari, o'sha ziravorlarni ham o'z vaqtida idishlarda to'laligini ta'minlashlari kerak. Bitta misol keltiraman. Demak, restoratorlardan biri o'z hayotidan keltirgan misolda Minsk shahridagi bir restoranga tashrif buyurganida u o'sha taomni iste'mol qilayotgan paytda ofitsiantdan tuz so'raydi, ya'ni stol ustida tuz yo'q. Tuz so'raydi. Ofitsiant esa bu vaziyatda bizda tuz va qalampir alohida summa evaziga, ya'ni alohida pul evaziga sotiladi. Restorator hayron. Demak, bunday vaziyatda hamma hayron bo'lishi mumkin. Va ilojsiz u o'sha tuzni sotib olishini aytadi. Restoran oldindan to'lov asosida ishlaganligi uchun u taom uchun to'lovni amalga oshirib bo'lgan bo'ladi. Va olib kelingan tuzni summasi shu darajada pastki, uni hattoki o'sha mijozning kartasidan yechib olishning imkoni bo'lmaydi. Shu sababli unga, demak, summani yechib olish, minimal summani yechib olish uchun qo'shimcha 5 ta o'sha restoran logotipi tushirilgan 5 ta paketni sotib olishni taklif etishadi. Demak, bu albatta noqulay vaziyat. Hech qaysi restoran bunday kichik narsalarni alohida pul evaziga sotish orqali daromad ola olmaydi. U o'z obro'yini yo'qotishi mumkin, lekin hech qanday daromad ola olmaydi. Bu narsani esdan chiqarmasligimiz kerak. Xo'p, qadrli talabalar, Telegram kanallarida, gruppalarda biz, demak, qo'shimcha ma'lumotlarni berib boryapmiz, qo'shimcha topshiriqlar berib borilyapti. Ularni albatta o'z vaqtida o'zlashtirib, uyda o'sha likopchalarni ushlash, ularni berish, olishni amaliyotda sinab ko'ring va keyinchalik o'sha oraliq va yakuniy nazoratlaringizda, amaliy mashg'ulotlaringizda amaliy jihatdan qilgan ishlaringiz baholab boriladi. Karantin davrida masofaviy ta'limni yuqori darajada o'tkazamiz degan umiddaman. Uyda qoling, o'zingizni va yaqinlaringizni sog'lig'ini asrang. Hammangizga salomatlik tilayman. Xayr-salomat bo'ling.